Hayotingiz davomidagi unutilmas onlarni, baxtli lahzalarni tarixga muhrlashni istaysizmi? O'z yaqinlaringizga bayramona qutlovlar va samimiy tilaklarni arg'umon etish imkoniyatiga egasiz. Masofalar olis bo'lsa-da, ko'ngillar yaqin. Til izhorim loyihasi boshlovchisi Sevara. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz ayni damda biz Qodirqulov Abbosbek akamiz bilan bog'landikmi? Shunday, shunday. 31 yoshlaringiz muborak bo'lsin. Qalbingiz hamisha quvonchga to'lsin. Shodlik, baxt doimo hamrohingiz bo'lsin. Har bir yangi kuningizga Alloh fayz bersin. Bugungi ayyomlaringiz muborak bo'lsin. Rahmat. Arziysiz bundan-da ko'piga o'zimni tanishtiraman. Ayni damda sizga qo'ng'iroq qilayotgan inson tilaklarim siz uchun dil izhori loyihasidan kamina boshlovchi Sevaraxon bo'laman. Birozgina qimmatli vaqtingizni olamiz. Bugun bizning loyihamizga sizni tabriklash istagida yaqinlaringizdan ajoyib tabrik maktublar yetib kelgan. Ijozatingiz bilan ushbu maktubni e'tiboringizga havola etmoqchimiz. Maktubni o'qishdan oldin esa sizga bir savol bilan murojaat etaman. Nima deb o'ylaysiz? Bugungi shukrona kunlaringizda mana shunday o'zgacha tarzda tabrik yo'llayotgan yaqin insoningiz kim deb o'ylaysiz? Mana shunday tabriklarni kimdan kutasiz? Endi bilmadim точно sini. Xotinimmi, otchammi? Albatta, adashmadingiz. Qalblaringiz, yuragingiz judayam yaqin ekan. Bugun sizni barcha yaqinlar nomidan mehriboningiz, suyukli rafiqangiz tabriklamoqdalar. Rahmat. Ularning siz uchun atalgan ajoyib mehrga to'la dil izhori tabrik maktublari mavjud. Marhamat, o'qishni boshladim. Assalomu alaykum. Men uchun qadrli bo'lgan, qadri baland, qadrli insonim. Oila deb atalmish baxt qasrimizning ustuni, hayot yo'llarimda yo'ldoshim, umr so'qmoqlaridagi suyanchig'im, farzandlarimizning mehribon dadajonisi. Bugungi tavallud ayyomingiz, unutilmas shodiyona shukrona kunlaringiz muborak bo'lsin. Ilohim o'ylagan barcha orzu istaklaringiz amalga oshsin. Sizni juda juda qattiq yaxshi ko'ramiz. Bu dunyoda hech qachon dardu hasrat sizga yaqin yo'lamasin. Ilohim birgalikda farzandlarimizning baxti kamol rohatini rohatlarda ko'rib, hoji ota va hoji ona bo'lib yurishlik baxti nasib etsin. Mehribonim, sizni bu dunyodagi barcha orzu istaklaringiz amalga oshishiga tilakdoshman. Qaddingiz baland, martabangiz ulug', yuzingiz har yerda yorug' bo'lsin. Ilohim birgalikda haj safarlariga borishlik, muqaddas Ka'batullohni ziyorat etish baxti nasib etsin. Men sizni barcha yaqinlar nomidan chin qalbimdan muborakbod etaman. Dadajonisi, bilasizmi, bilib bilmay qalb gavharingizga ozor yetkazgan kezlarim bo'lsa, meni kechiring. Bu dunyoda takror va takror kelish imkoniyati bo'lganida edi. Yana va yana qayta va qayta sizni tanlagan bo'lardim. Sizga sog'lik so'ray Xudodan. Yaratgan asrasin balo qazodan, qo'lingiz tushmasin aslo duodan, hayotingiz nurlarga to'lsin. Dadasi, tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Men sizni judayam qattiq yaxshi ko'raman. To'g'ri, bu so'zlarni har kun ham yuzingizga ayta olmasam-da, lekin siz yuragimning har bir zarbida, olayotgan nafasimda, qilayotgan duolarimdasiz. Siz uchun hamisha duodaman. Allohim turmush o'rtog'imni farzandlarimizga yaxshi ibrat qilgin. Ularga yaxshi ota, yaxshi inson sifatini ber. Ularning so'zlari tarbiya, amallari esa farzandlarimizga dars bo'lsin. Ularni yaxshi insonlar bilan do'st qilgin, yomonlardan esa uzoq tutgin deya siz uchun hamisha duodaman. Oilamiz uchun to'kkan har tomchi teringiz jannatlarda sizga toj bo'lsin, begim. Mehribonim, borlig'ingiz mening uchun katta baxt. Zulmat ko'nglim yoritganim quyoshim. Sizni menga bergan Robbimga rahmat. Boringizga shukur, umr yo'ldoshim. Istagim doimo yonimda bo'ling, 100 yoshda ham ishqdan qotirib boshim. Hech dard ko'rmang, uzoq umrlar ko'ring. Boringizga shukur umr yo'ldoshim. Ko'nglim ko'tarasiz shirin so'z bilan, yiqilsam artasiz ko'zdagi yoshim. Men juda baxtliman begim siz bilan, boringizga shukur umr yo'ldoshim. Dadasi, tavallud ayyomingiz yana bir bora muborak bo'lsin, sevgili rafiqangiz, deya ushbu go'zal she'riy misralar, go'zal niyatlar bilan o'z dil izhori tabrik maktublariga yakun yasagan ekanlar mehribon rafiqangiz. Rahmat, rahmat. Salomat bo'ling akajonim. G'oyibona suhbatimiz ayni daqiqalarda esdalik uchun yozib olinmoqda. Marhamat, sizning ham mehribon turmush o'rtog'ingiz, hayot yo'llaridagi sodiq rafiqangiz, sizni dunyolarga alishmaydigan mehriboningiz uchun, sizni bu dunyoda borlig'ingiz uchun shartsiz yaxshi ko'rguvchi rafiqangizga shu vaqtgacha aytolmagan dil so'zlaringiz bo'lsa, shu fursatdan foydalanib yo'llashingiz mumkin. Rahmat deyman. Shunchalik harakat qilganiga men ham sevaman. Salomat bo'ling. Ilohim oilangizga, mehr-muhabbatingizga, sevgingizga hech qachon ko'zlar tegmasin, abadiy bardavom bo'lsin. Hamisha quvonchli onlaringizni birga nishonlash yana sizlarga uzoq yillar nasib etsin. Qalblardagi chiroyli tilak, savoblardan beradi darak. Sizga tilaklik, bugun eng ko'p tilaklar tavallud kuningiz yana bir bora muborak bo'lsin. Toza tilaklarga beshikdir dunyo. Ochsangiz jannatga eshikdir dunyo. Tilagim hayotda hech qilmang xato. Sizni panohida asrasin Xudo. Alloh umringizni ziyoda qilsin. Yana bir bora tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat sizga ham. Ushbu go'zal olqishlarimiz albatta siz uchun edi. Rahmat. Sizga ham kattakon rahmat biz uchun vaqtingizni ayamay tinglaganingiz uchun. Ilohim umringiz ziyoda bo'lsin. Mayli shukrona kunlaringizni yaxshi kayfiyatda o'tkazib oling. Sizga sog'lik, omonlik tilaymiz. Ushbu go'zal taronamiz esa siz uchun, marhamat. Doim bo'ling adasi yonimda, ham erkamu ham tanu ham jonimda. Aynan meni ko'nglimdagidek inson, ko'rganimsiz bo'ldingiz hayot yo'limda. Xudoyimga shukrlar aytaman takror, yolg'izlatib qo'ymaysiz aslo zinhor. Baxtimizga ko'z tegmasin iloyim, sizdek oq ko'ngil umr yo'ldoshim bor. Sizni juda juda sevishimni boisi, mehribonim yuragimning jona jonisi. Doim ko'nglimga qarab ardoqlagan, bolalarimning erkasi atajonisi. Sizni juda juda sevishimni boisi, mehribonim yuragimning jona jonisi. Doim ko'nglimga qarab ardoqlagan, bolalarimning erkasi atajonisi. Har yozilar ko'ngil xatim, siz uchundir dilimda bor muhabbatim. Baxtimizga hech qachon ko'zlar tegmasin, sizni yoriz ekanligim mening baxtim. Yelkangizga boshimni qo'ysam har gal, osmoniga olib chiqib ketar baxtlar. Suhbatingizga to'ymaydi telba dilim, yoningizda maroqli o'tar vaqtlar. Sizni juda juda sevishimni boisi, mehribonim yuragimning jona jonisi. Doim ko'nglimga qarab ardoqlagan, bolalarimning erkasi atajonisi. Sizni juda juda sevishimni boisi, mehribonim yuragimning jona jonisi. Doim ko'nglimga qarab ardoqlagan, bolalarimning erkasi atajonisi. Sizni juda juda sevishimni boisi, mehribonim yuragimning jona jonisi. Doim ko'nglimga qarab ardoqlagan, bolalarimning erkasi atajonisi. Sizni juda juda sevishimni boisi, mehribonim yuragimning jona jonisi. Doim ko'nglimga qarab ardoqlagan, bolalarimning erkasi atajonisi.